Assalomu alaykum. Mani pilla terim avjida ketyapti. Mana hozir bizlar xizmatda ketyapti bu yog'i. Mana. Kengizlar lokatsiyasini aytaman. Endi bu pilla termaganimga ham bir 5-6 yil bo'lib ketibdi-da. Bundoq qanday terishni bilmayapman. O'shanga kengizlar. Ha, yaxshi ketyapti. Pillalar zo'r. Ha, pilla teryapman-da. Endi shaharda o'qib yuraverib endi esdan chiqib ketibdi-da terishlar. Endi xizmatdamiz bizlar. Kengizlar. Ha. Pilla. Yoshligimdan mana shu pilla terganman, pilla anaqa qilganmiz. Boqqanmiz ham uydagilarim bilan birgalikda. Hozir onamlarnikiga kelganman-da. Pilla terim bo'lyapti. Вообще zo'r.